Odil aka, tuxumlari chet el davlatlariga ham eksport qilinyapti deb eshitdik. Qaysi davlatlar hozirgi paytda udadi? Hozirgi kunda asosan Afg'oniston va Tojikistonga eksport qilyapti. Bunda asosiy ulgurji xaridorimiz birinchi o'rinda Afg'oniston bo'lsa, keyingi o'rinda olishlik darajasi foizligi bo'yicha Tojikiston turibdi. Qaysi kategoriya tuxumga u davlatlardan bizga ko'proq talab bo'lyapti? Asosan hozir biza ikkinchi kategoriya tuxum va uchinchi kategoriyalarni, uchinchi navli tuxumlarni eksport qilmoqdamiz. Bunda ikkinchi navli tuxumimiz 1 kilo 800, 850, 750 atrofida chiqsa, uchinchi navli tuxumimiz 1 kilo 600, 650, 700 grammgacha bo'lgan tuxumlarni ular asosan talab qilib bizdan shuni so'rashmoqda. Tuxum iste'mol qilishda ko'proq mahalliy iste'molchilarimiz qaysarroqmi yoki chet eldagi importyorlar ko'proq sifatiga e'tibor beradimi? Endi bu sifatiga asosan biza ikkala tarafni bir xil ushlashga harakat qilamiz. Sababi eksportga zo'r tuxumni chiqazib, o'zimizda sifat darajasi pastroq tuxum olib qolish degan narsa yo'q. Bundan keyin hozirgi kunda fabrikalar o'rtasida raqobat kuchli bo'lganligi uchun sifat kundan kunga yaxshilashyaptiki, yomonlashayotgani yo'q.